Keldingizmi, opaginam? Bitta qiz bilan o'ralashib qoldi denglar. Shunday. Opajon, sizni tushundik, xursandsiz, lekin hozir ahvoli yomon uni, voy. Kim ekan u? Aqlini yegan qiz. Ha, u ham san'atga qiziqadi, laqabi Peggy. Cho'chqacha? Yo'g'i, rostdan umi? Chindan umi? Sigo enamorando, regalando, tú te comprando. Lo que usted mamita quiere. Ahora no estamos alejando. Pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Así vienes a mi cama, a mi cama. Iltimos. Nimadir bo'ldimi? U qizil rangda kiyinishdan uyalarkan. Meni rangimda uyalyapsanmi? Shunchaki nozlanaverma, qani kir. كلام عينيه في الغرام أحلى من الأغاني، من كلمتين من سلام ببقى حد تاني، لما يميل قلبنا ويا يميل تفتح عيوني وعمري كله مش قليل. Vau. كلام عينيه في الغرام Bilasizlarmi, ba'zan masofani saqlagan yaxshi. من سلام ببقى حد تاني، لما يميل Red Fingerimiz o'z nomi bilan juda ehtirosli. Ular juda kirishimli. Lekin siz itarib yubordingiz. Lekin quchoqlashinglar demadim. Unday emas. Hozir shunaqa yoshdasizlar, tushunamiz. Gormonlar ularni boshqaradi. Bu biram qiziq. Shoshma. بيني وبينك يا قلبي خطوة واحنا يعني Ha? O'rtangizda nimadir bo'ldimi? Ha, yo'q, yo'q. Nima ham bo'lishi mumkin edi? Voy. Oh, hech narsa bo'lgani yo'q. Yazarım derdimi kendime, kaderimden ne bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime. Nima? Nega bunday qarayapsan? Nimadir demoqchimisan? Bilasanmi? Ismimni bunday aytma. Har safar shunaqa ohangda gapirsang nimadir bo'ladi. Qandaydir yomon xabar bordek yuragim g'ash bo'lib ketadi. Hech narsani o'ylama, hammasi yaxshi. Bilaman, seni majburlayapman. Lekin aslida o'zimni ham seni ham Ha, majburlamasligim. gapingni qara. Nega unday qilding unda? Xo'sh, sen nima uchun? Men harbiy xizmatga ketaman. Nima deding? Bu semestr tugagach ketmoqchiman. Shuning uchun o'zimni g'alati his qilyapman. Hoy, Girin. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. Chiroyli bo'lsang o'zingga tushundingmi? Hammasiga o'zim to'lasam ham hurmatsizlik qilyapsan. Nima seni jo'raymanmi? Kechir, lekin hozir ketmasam bo'lmaydi. Ishim chiqib qoldi. Hoy, nega bunchalik qo'polsan a? Sen ahmoqni. Mana meni tashlab ketdi. Hech narsa bo'lmagandek o'zini tutish, lekin yuz hammasini namoyon qilib turadi. Lekin bunga odatlanib qolmasliging kerak. Yo'qsa o'zligingni unutib qo'yasan. Bu yaxshi ekan, u yerda sotishadi. Mayli, unda men boshqa bekatdan ketaman. Ko'rishguncha. Ha, keyin ovqatni isrof qilma, yomon bo'ladi. Uni yeb qo'y, mayli. 走，一阴一阳之谓道，紫气东来。明码标价的那些物，非黑即白。 Kel, o'tmishga qaytaylik. 颁奖台切莫张灯结 Bilaman, hammasi meni aybim edi. Meni kechira olasan, to'g'rimi? Hammasi joyida, har kim ham xato qiladi. Unday bo'lsa sen ham meni kechirasanmi? Nima uchun? 我们这辈老仔脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开白黄牌。虔诚拜三拜，钱包里面多几百。易的是六合彩，难的是等和牌。 Влюбленными глазами смотрел на нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал.